Ama bu Tartarya bu en kötü kıta. Bir yerde en çok alfabetler, şu Grek dili deyiz mi, Hebrew deyiz mi, Fars deyiz mi, Arab deyiz mi, Latin deyiz mi, hamması. Sistemeler hatta, mesela Ulugbek 60'lık sistemesi de işlegen. 10'lik sanat sistemesi demez. Biz de mesela saat, minutlar 60'lık takılarımızı, bunlar da Şumerler bile bağlıydı. Şumerler Türkmenistan'da nimeler topuldu. Lekin bunu haliyem şüphane astıga alışardı. Bu çeliz Hindistan arkalı kigen. Çünkü Hindistan'da Amudarya arkalı Targovi set bugen. Bayağı bu şey sivilizasyonu yüda olmasa Hindistan'a demeklerdi. İlacı barışı. Çünkü 1812 yılda Tartarya'nın Akan Çatlı'nın hücum boşlangende. O Fransız, Napolyon'un düşünmez. Bu çeliz St. Petersburg, Polyaklar, nimeler kelip. Tartarya'nın hücum bu. Moskva o şapette Tartarya'nın bir katta kısmı bu. Moskova'ya bilgen. Müslüman bu. 1812 yılda hem de şu. Kanaka bu. Kartalar kuruyla. Hatta ki Nevski'nin nimada şilemi'de o Kur'an'dan sureler yazılgan. Nevski, Aleksandr Nevski'nin. Kuruyla ne muzeyde durdu bu nesil. Marco Polo'nun kitabı da Kubilay Han'da 17 yıl bugün Fransa'ya gelip, Avrupa'ya gelip publikasyon yapıyor. Kitapta karta var. Çıraklı Amerikan kıtası görünüp durdu. Sibir görünüp durdu. Bering Boğazı görünüp durdu. Bering Boğazı kaçınca? Bari 80 kilometre. Bari ki hazır tünel kazışı yaptı 110 kilometre çözdüler. Çünkü bunun infrastrukturalarını mustahkem buluştu. Yerine ötüyor. Ortada Orolcha bor, agar Orolchani hisoblasangiz 40 kilometrdan xolos. Hech qachon aloqa uzilmagan. Aytishadi bu nima Kalum ochgan. Kalum ochgan 1492 yil. To'g'ri, Kalum ochgan Yevropaliklar uchun, Izuitlar uchun ochgan. U aldamayapti ular. Izuitlar uchun, Yevropaliklar uchun birinchi marta imkoniyat ega bo'lgan Ispaniya 750 yillik hozir Portugaliya va Ispaniya territoriyasidagi musulmon imperiyasi qulagandan keyin uni qulashi ham juda ham qiziqarli. Qanaqasiga 700 yillik o'zi xristian dini 12 asrda paydo bo'lgan. Hozir men aytdim-ku, nima xristianlar bo'lsa, olimlar masalan Fomenko, Nasovskiylar juda ham chiroyli ishlar qilgan. U davlat mukofotlariga sazovor bo'ldi. U matematik, akademik. Uni oldin Morozov degan. Çünkü kadimi datirovkalar nima asosda bo'lgan? Samo jismlari, oylar tutilishi, obyektlarga asoslangan. O'sha rasmi qo'yilgan. Rasmi o'zgartirmaganda datani o'zgartirib qo'ygan, chislonlarni o'zgartirib qo'yganda ular odamlar o'ylamaganki, olimlar o'ylaganki, nimaga bu hisoblaganda oyni tutilishini hisoblasa, kompyuter hisoblasa to'g'ri kelmayapti. Siz o'rta asrlarda rosa tezlashib ketyapti oy, yana sekinlashib yana joyiga tushyapti. Bunun için bir neçe marta konferansiyalar bo'lgan. Eng oxirgisi 90-cı yıllarda Angliyada bo'ldi. Bunlar da kararı nima bo'ldi? Bu anomalni hodisa, bunu hiç kim tushundi. Keyin yaxshiroq qarasa, bu datirovka natura falsifka. Oydi holati joyida. 1800 yıl, mesela Egypt tarixini, Yevropada hamma narsani o'zgartirib tashlagan. Ayamas. Yani fantomlar, yani bitta mesela imperiya. İmperiya bo'lsa, sulola bo'lsa mesela Temuriylar, Temurni o'g'li, uni nevarasi, uni kim mesela Samarqandni boshqaradi. 10 yil, 20 yil, 30 yil, 60 yil shunaqa o'zgaradi-ku. Bu xuddi barkodga o'xshagan, shtrix kodga o'xshagan narsa. O'sha narsa shunday qilib 1000 yillarga nomlarni o'zgartirib, Gretsiyaga, Egiptga qo'llavergan bu narsa. O gladiator nima? Gladiator harbiy o'yinlar. Yüzümüzde harbiy o'yinlar. Odamlar kuch uchsa, yo'q, urush bo'lgan yo'q, ikkitasi bir-birini qulatayotir. Mashla, hozir ham Surxondaryo, Qashqadaryolarga borib, Tojikistonning chegara joylariga har yili kurash bo'ladi, ko'pkari bo'ladi, yana kurash bo'ladi. Qayerda Yevropada bor? Yoki bo'lmasa o'sha UFC dismi yoki bu yakka kurashlarda qayerdan chiqadi? Italiyadan yoki Gretsiyadan bo'lmagan gap emas, tushunarlimi? Fanda ham shunaqa. Hammasi chunki o'sha kuchli imperiyani asosini yo'qotgan, ham ideologiyasini, ham
nimasini. Balshaya igra deydi. Bu yerdan O'rta Osiyoga kirib kelgan Rossiya, bu yerdan Hindistonga. Xuddi bir-biriga qarshi kurashgan. O'rta Suriyada hozir Rossiya bilan Amerika bir-birini qarg butta kurashayotgan deydi. U bitta joydan boshqariladi, juda yaxshi biladi. Xuddi shunday. Buni evaziga O'rta Osiyoni Rossiya olish hisobiga oxirgi rubej bo'lgan nima? Alyaska berilgan angliyachalarga. Ko'rdingizmi qanaqa? Bu shunchaga sotilgan. Sotilsa u hozir men hisoblasam o'sha haligi Sardobani hozirgi kunga 500 millionmi shunaqa bo'lyapti-da, qanaqa 470 qancha million. Shu Sardobani qurilishi ketgan pulga Alyaska sotilgan, agar o'sha pulga hisoblasa. U pul yetib ham kelmagan keyin Rossiyaga. Tushundingizmi? Yo'q, bu shunchaki formaliy narsalar. Aslida kelishilgan O'rta Osiyo senga, Alyaska yana bizga, chunki olib kelgan. U Amerikaning kartasini ko'rsalaring, u keyingi kartalarda ham bu g'arbiy qovono nima deydi? Kaliforniya tomonlari bu bo'shqon ko'rsatmagan, chunki darrov bosib olish iloji bo'lmagan, turkiylar qattiq turgan. Mana nimalik qozog'istonlik Safar Iskakov degan. No, Safar Isakov politik ana Qirg'iziston bilan aralashtirmanglar. Safar Iskakov degan odam mana nimada Texasda nimalar bilan indeyslar bilan, ya'ni Native American deyishadi, o'sha Native Americanlarni indeyslar deymiz biz. Nimasida bo'ldi. Ular ham Qayrli tong degani Qayrli tong degan. Ular ham shunaqa deb salomlashadi va hokazo. Men Mayanikini qilgan, Mayada qo'l dedim, qo'l. Yana boshqa qabilalar, men 20 tacha qabilalarni, 20 taga yetmaydi kamroq. Qabilalarni men tillarini solishgan, hammasi turkiy tillar. Ambor, hokazo, aka, hammasi turkiylar. Juda ham men qog'ozlarim bor, bir kun alohida buni peredacha qilaman. Chunki hech qachon uzilmaganda aloqa. Marco Polo o'sha publikatsiya qilgan, ko'ringlar tarixchilar. Ana Washington DC da 3 ta biblioteka bor. Jeffersonniki bor, yana ikkitasi bor. O'sha Jeffersonnikida qo'lyozmalar juda ham ko'p. U yerda turkiylar konkretni gazetalarda ham yozgan, turkiylar nimasini tarixini pasaytirish. Chunki qo'rqishgan, yana o'shalar yana ko'tariladi. Haqiqatan turkiylar dunyoni ular faqat erkinlik va territoriyani egallash bo'lganda, o'sha Rimni qulatgan 4-asr, 5-asrda turkiylar, vengerlar o'zlari tan oladi. Boshqa nimalar ham hech qachon aloqa uzilmagan. O'shaning uchun ham Amir Temur hujum qilgan. Amir Temur bilganmikan degan savol tug'iladi. Chunki Xitoy degan so'z, Chongguo degan so'z markaziy shtat, ya'ni dunyoning markazi degan. O'shandan kelib chiqqan biz osmonni ostidagi nimamiz degan. Hozir ham shunday podnebesniy deb ruschasiga. Ya'ni o'zlarini sentr deb biladi, atrof periferiya deyishadi. Bu turkiylardan, chunki har doim turkiylar u yerda imperiya qurganda. 86-yilda 1386-yilda Amir Temur Xitoydan chiqqan Persiyaga hujum qilgan 4 ta armiyasi bilan. Bitta nimani qo'ygan, o'sha qo'yib ketgan. Bu haqda yevropaliklarda ham, rossiyaliklarda ham bor ma'lumotlar. Ko'ringlar. Men kerak bo'lsa o'sha ma'lumotlarni yozaman, fransuz tilida, latin tilida bor bu ma'lumotlar. Rus tilida ham bor darajada. 200 yildan keyin borgan ruslar ham ko'rishgan masjidlar, onalar, lekin xitoy tilida gapiradi, turk tilida juda kam gapiradi, lekin o'zi qachon kelganligini bilishadi otam bo'ladi. Qisqasi keyin Ottoman imperiyasi bilan, ya'ni ana nima bilan, Bayezid bilan urushgandan keyin ular nozak qilib, ular kavkazliklar bo'lgan ko'proq, o'sha nima qo'yib kelgan, Amir Temur qo'yib kelgan nimalar, Xitoyga qo'yib kelgan, Pekinga qo'yib kelgan. Keyin o'zi Amir Temurga bo'ysunmay qo'ygan. Nimaga turkiy xalqlar bir-birini urushadi? Bir-biri bilan urushishini sababi Amerika bo'lgan. Mana Erdo'g'onni o'zi tan olib gapirdi. 14-yilda sizlar videolarni izlab topishlangan mumkin, turk tilida bo'lsa kerak, chunki men ko'pchilik turk tilida. Xristofor Kolumb bor masjid ko'rgan Kubada. Men aytaman, masjid ko'rmagan, masjidda 6 oy yashagan, unda ma'lumotlar bor. Kolumbda o'zining daftarchasida bor. Chunki 1492-yilda o'sha Granada Fall deydi, ya'ni o'sha Ispaniyada musulmon nimasi 750 yillik musulmon davlati yiqilmagungacha izuitlarga
Amerika açılmagan. Au Beruniy tahmin qilmagan, Beruniy bilgan, Amir Temur bilgan, qanaqasi bu men doim aloqa bo'lgan. Dollar bu aytishadi, nimadan kelib chiqqan? Qaysidir oroldi nomi. Dol nima degani? Dol degani qo'g'irchoq degani. Di o'zi nima degani? Tana degani. Öl, ölüp tana bu qo'g'irchoq degani, ruhi yo'q degani. Şu bir-bir bilan savdo qilishda o'sha yasalgan qo'g'irchoq o'xshagan narsalar almashish orqali kak bu pul tovar harakati Amerikada juda ham yoyilgan. O'sha dollar Amerikaning original nomi, keyin Yevropadagi Avstriya dollari boshqa Amerikada har doim bo'lgan dollar. Tushunarlimi? Dollar degan dol qo'g'irchoq degani. Har o'sha narsani amalda bo'lishi, ariq oqib turadi, to'xtovsiz patok. Do